Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Tushlar ta'biri kanali. Bugun sizlar bilan ta'bir qiladigan tushimiz baqlajon haqida bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ibn Sirinning aytishicha, tushda baqlajonni ko'rsa, xoh u vaqtida bo'lsin, xoh bevaqt, xoh pishmagan bo'lsin, xoh yeyilgani miqdoriga qarab qayg'u-g'am bo'lishiga dalil bo'ladi. Uning hul va qurug'i bir xil ta'biriga ega. Kirmoniyning aytishicha, agar tushida ko'pgina baqlajoni borligini ko'rsa, lekin barchasini berib yuborsa yoki sotib yuborsa yoki uyidan chiqarib tashlasa va undan yemasa, qayg'u g'amdan ozod bo'lishiga dalil bo'ladi. Hammaga rahmat, video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.